Mamlakatimizda jinoyatchilikning oldini olish, fuqarolar xavfsizligini hamda osoyishtaligini ta'minlash maqsadida xavfsiz va sog'lom yurt tezkor profilaktik tadbirlarning navbatdagi bosqichi bo'lib o'tmoqda. Tadbir doirasida yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha reyd tadbirlar ham o'tkazilmoqda. Navbatdagi lavhamiz Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati tomonidan taqdim etilgan. Viloyatning bir nechta tumanlarida o'tkazilgan reydlar davomida spirtli ichimliklar iste'mol qilgan holda avtomobil boshqarish holatlari aniqlandi. Afsuslanarli jihati esa bunday holatlarda ayrim haydovchilarimiz jazodan qochish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi xodimlariga pora taklif qilib, jinoyat sodir etishmoqda. Ana shunday jinoyatlardan biri O'rta-Chirchiq tumanida sodir etildi. Joriy yilning 7-iyul kuni Toshkent viloyati O'rta-Chirchiq tumani Qorasuv mahallasida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan o'z harakatlarida shubha uyg'otgan Cobalt rusumli avtotransport vositasi to'xtatiladi. Uni boshqarib kelayotgan haydovchining hujjatlarini tekshirish jarayonida inspektorda haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilganligi yuzasidan gumon paydo bo'ladi. Natijada haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilganligini aytib, tibbiy ko'rikdan bosh tortadi. Haydovchiga qonuniy chora ko'rish maqsadida inspektor ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiradi va avtotransport vositasini vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtiradi. Shundan so'ng haydovchi jazodan qochish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi xodimiga pora taklif qiladi. Fuqaroga ushbu harakatlari jinoyat ekanligi va bu kabi harakatlar uchun javobgarlik mavjudligi bo'yicha ogohlantiriladi. Ogohlantirishlarga qaramay haydovchi pora taklif qilishda davom etadi. Yo'l harakati xavfsizligi xodimining murojaati asosida Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilib, haydovchi 5 million so'm miqdoridagi pullarni xodimga pora tariqasida berayotgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olinadi. Mazkur holat yuzasidan hozirda O'rta-Chirchiq tumani prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi.